Hurmatli obunachilarimiz, YouTube kanalimizga mana yangiliklarimizni qo'shib boshladik. Xudo xohlasa, ko'rishlaring mumkin. Mashinachalarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa, manzilni bilasizlar, nomerlar ekranlarda bo'ladi. To'liq zaryadda 100 kilometr hozirgi paytda yuryapti. Yozda 150 kilometrgacha bemalol yuradi. Kimga kerak bo'lsa, oqidan, qorasidan bor, mana qoralari. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. 2200 dollar qilib yubordik. Aksiya narxida 2200 dollar. Aksiya narxida qilib yubordik. Bemalol telefon qilishlaring mumkin. Ekranlarda nomerlarimiz bor. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Mana hozir akkumulyatorli quvvat nimalarni ko'rsatamiz bemalol. Ichilarini ham ko'rishlaring mumkin. Mana akkumulyatorlari mana. Hurmatli obunachilarimiz, obuna bo'lib qo'yasizlar kanallarimizga, bemalol telefon qilishlaring mumkin. Muddatli to'lovga, kreditga yo'q. Faqat sizlardan iltimos. Bizni kuzatib boringlar, kanallarimizda yangiliklarimiz, Instagram kanallarimiz ham bor, YouTube kanallarimiz bor, TikToklarimiz ham bor. Bemalol ko'rishlaring mumkin.